Şu yılın 25 avgust günü büyük mutafakkir ve qomusiy olim Abu Rayhon Beruniy tavalludining 1050 yilligini xalqaro miqyosda keng nishonlash to'g'risidagi prezident qarori qabul qilindi. UNESCO'ning 2022-2023 yillarda nishonlanadigan xalqaro yubileylar ro'yxatiga kiritilgan ushbu tadbirga Xorazmda ayni paytda tayyorgarlik ishlari boshlab yuborildi. Bütün yeryüzünü bizge kaftek kursata olgan büyük qomusiy olim o'zining noyob asarları hamda olamshumul kashfiyotlari bilan jahon ilmfari va madaniyati rivojiga beqiyos hissa qo'shgan. Abu Rayhon Beruniy hayoti va ilmiy ma'rifiy faoliyati hamda uning jahon tamadduni rivojiga qo'shgan ulkan hissasini aholi, ayniqsa yoshlar o'rtasida, shuningdek ta'lim tashkilotlari, mehnat jamoalarida keng targ'ib qilishga qaratilgan tadbirlar ayni paytda davom etmoqda. Xorazm Aminaki demesi olimlari, Ichanqal'a Davlat Muzik Qo'riqxonasi ilmiy xodimlari bilan hamkorlikda ijodiy guruh tuzildi. Ve bu joylarga borib, Abu Rayhon Beruniyning hayoti, ijodi, faoliyatiga bog'liq ko'plab davra suhbatlari, uchrashuvlar, ma'ruzalar tashkil qilinadi. Muzey ekspozitsiyalarida maktab o'quvchilari uchun, litsey, universitet o'quv talabalari uchun ochiq darslar tashkil qilinadi. Olim merosini o'rganish maqsadida xalqaro miqyosda keng ko'lamli ilmiy izlanishlar olib borish, ularning natijalarini e'lon qilish, shu mavzuda ilmiy badiiy publitsistik asarlar yaratish, xorijiy olimlarning asarlarini o'zbek va qoraqalpoq tillarida nashr qilish ko'zda tutilgan. Shuningdek, allomaning ilmiy ijodiy merosiga mansub qo'lyozma va boshqa madaniy boyliklar ishonchli saqlanishi uchun zarur sharoit yaratiladi, restavratsiya qilinadi. Voholik olimlarning Abu Rayhon Beruniy qalamiga mansub qo'lyozmalar saqlanayotgan mamlakatlarga ilmiy safarlari tashkil etiladi. Qomusiy olim hayoti, ilmiy ijodiy merosi hamda u yashagan davrga oid qo'lyozmalar va boshqa madaniy boyliklarni aniqlash, ularning faksimile nusxalarini O'zbekistonga olib kelish choralari ko'riladi. Buyuk alloma ilmiy merosini keng targ'ib etish maqsadida Milliy tiklanish demokratik partiyasi viloyat kengashi tomonidan Beruniy va yoshlar mavzusida tashkil etilgan tadbir mutafakkir hayoti va ilmiy faoliyatiga bag'ishlandi. Urganch shahrida joylashgan Abu Rayhon Beruniy yodgorlik majmuasida bo'lib o'tgan tadbirda olimlar, professorlar, partiya tashkiloti a'zolari hamda faol yoshlar ishtirok etishdi. Qomusiy olimning tarix, geografiya, astronomiya, matematika hamda geologiya kabi ko'plab fanlarga qo'shgan hissasi haqida tadbir ishtirokchilari batafsil so'z yuritdilar. Ayniqsa taniqli ijodkor Qurbon Muhammad Rizo tomonidan Beruniy hayoti va ijodiy faoliyatiga bag'ishlab yozilgan 3 tomlik asar qomusiy olimning yubileyiga munosib sovg'a bo'ldi deyish mumkin. Tadbir ishtirokchilari majmua bo'ylab sayohat qilishdi. Biz yoshlarga Abu Rayhon Beruniyning boy ilmiy merosi asarlari hayot faoliyati to'g'risida ma'lumotlar berildi. Abu Rayhon Beruniyning bizgacha 152 ta asardan 30 tasi yetib kelgan bo'lib, bugungi tadbirning bosh maqsadi ham ana shu asarlar bilan tanishuv, bobomizning boy ma'naviy merosini o'rganish, unga munosib izdosh bo'lishda biz yoshlarga motivatsiyalar berishdan iboratdir. Taniqli asarlar, tarixiy asarlar yozuvchisi bo'lgan Mir Karim Osimning Jayhun usta bulutlar nomli qissasi mashhur bobo kalonimiz Abu Rayhon Beruniyning hayot va ijod faoliyatiga bag'ishlanadi. Ushbu asarda Beruniy ilm-fan taraqqiyotiga bemisil hissa qo'shgan, O'rta Osiyoda birinchi uyg'onish davriga asos solgan buyuk simoning asarlari bugun ham yangi O'zbekistonda yangicha dunyoqarashni shakllantirishda o'ziga xos ahamiyatga ega. U qoldirgan boy ilmiy meros ildam qadam tashlayotgan yoshlar uchun 3-renessans davrining boshlanishida ham mayoq bo'lib xizmat qiladi.